Assalomu alaykum aziz do'stlar, hurmatli kanal do'stlar. Foyda qilamiz kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugun yana galdagi videoroligimizda sizlarga internetda sarmoyasiz Bitcoin kriptovalyutasini ishlash mumkin bo'lgan. Aniqrog'i, turli xildagi reklamalar ko'rib sarmoyasiz ishlash mumkin bo'lgan ajoyib bir sayt bilan sizlarni qisqacha tanishtirib o'taman do'stlar. Sayt manzili albatta video ostida bo'ladi. Xohlovchilar bo'lsa kirib, ro'yxatdan o'tib, sarmoyasiz ishlashlari mumkin do'stlar. Do'stlar, hozirgi vaqtda Bitcoin narxi 18 ming dollarga yetib va undan oshdi do'stlar. Biz hozir mana shunaqa saytlarda Bitcoin kriptovalyutasini sarmoyasiz yaxshigina ishlab olishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu saytimiz do'stlar Yokgames sayti bo'lib, biz ushbu saytda yuqorida aytganimdek turli xildagi reklamalar ko'rib sarmoyasiz Bitcoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Buning uchun albatta ushbu saytdan ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak bo'ladi va mana birinchi yo'lakka loginimizni, ikkinchi yo'lakka elektron pochtamiz manzili, uchinchi va to'rtinchi yo'laklarga parollarni kiritib Ya saglasin yozuviga galochkani qo'yamiz va podpisatsiya yozuviga bir marta bosib saytdan ro'yxatdan o'tamiz do'stlar. Ro'yxatdan o'tib olganimizdan keyin mana bu yerdagi bo'sh yo'laklarga elektron pochtamiz manzili va parolimizni kiritib YT va sistema yozuviga bir marta bosamiz va ushbu o'z ish kabinetimizga tashrif buyuramiz do'stlar. Mana shu yerda kapcha chiqib keladi. Mana shu kapchani ham terib olishimiz kerak bo'ladi. Va mana do'stlar, mana bu yer bizning ish joyimiz. Endi do'stlar, biz bu yerda kirganimizdan keyin mana bu bo'limda yejedinivni bonus, ya'ni biz bu yerda kunlik bonuslarimizni olishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu yerda kalisoni aylantirgan vaqtimizda bizga kunlik bonuslar tushadi do'stlar. Keyingi pul ishlash bo'limi do'stlar bu yerda. Surf ads bo'limi. Biz bu yerda do'stlar turli xildagi reklamalar ko'rib sarmoyasiz Bitcoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi. Reklamani ko'rish uchun do'stlar mana bu yerga promoter ustiga bir marta bosamiz va mana bu yerda timer запускает, ya'ni vaqt ketyapti hozir. Mana shu vaqt tugagandan keyin adashmasam captcha kelib chiqadi. Mana do'stlar 7 sekund, 6 sekund. Ya'ni biz mana shu reklamani ko'rib turishimiz kerak bo'ladi do'stlar. Va mana yuqorida keyin получит yozuvini ustiga bir marta bosamiz. Va mana do'stlar bizga 7 satoshi taqdim etildi. Keyingi reklamani ko'rish uchun yana xuddi shunaqa promoter ustiga bir marta bosamiz. Va mana bu yerda 7 sekund vaqt ketadi do'stlar. Va mana vaqt tugagandan keyin получит yozuviga yana bir marta bosamiz. Va mana do'stlar bizga 4 satoshi taqdim etildi. Xuddi mana shunaqa qilib do'stlar, mana shu joydan sarmoyasiz turli xildagi reklamalarni ko'rib Bitcoin kriptovalyutasini ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Keyin bu yerda do'stlar turli xildagi Ya'ni o'yinlar ham bor. Mana bu yerda igra yozuvini ustiga bossak, dice o'yinlari, klassiki mini poker o'yinlari. Bu o'yinlarni tavsiya qilmayman do'stlar. Bu o'yinlarda yutishdan ko'ra yutqazish ko'proq bo'ladi. Keyingi yana pul ishlash bo'limi do'stlar, korotka silka bo'limi do'stlar. Mana shu korotka silka bo'limidan ham yaxshigina daromad olishimiz mumkin bo'ladi. Mana silkalar anchagina Mana shu silkalarni ham ko'rib ham Bitcoin kriptovalyutasini sarmoyasiz ishlashimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Keyin do'stlar bu yerda referralni programmasi ham bor. Mana bu yerda partner yozuviga bir marta bosamiz.
va mana shu joydan o'z ssilkamizni topishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu referralni ssilka orqali saytga do'stlarimizni taklif qilib, ularning daromadidan 10% miqdorda daromad olishimiz mumkin bo'ladi do'stlar. Ishlagan pullarimizni mana bu yerdagi kashalok bo'limiga bir marta kiramiz va yon tomondagi siniyat yozuviga bir marta bosamiz. Hozir mana shuni kompyuter versiyaga o'tkazib ko'rsataman do'stlar. Va mana bu yerda wallet yozuviga bosamiz, ya'ni kashalok yozuviga bosishimiz kerak bo'ladi. Ishlagan pullarimizni chiqarib olish uchun keyin mana bu yerdagi siniyat sosichot bo'limiga bosamiz. Va mana bu yerda do'stlar, elektron pochtamizga ular mana shu joyga kirgan vaqtlaringizda aktivatsiya uchun xat jo'natishadi va pochtamizni potvrdit qilishimiz, ya'ni aktivatsiya qilishimiz kerak bo'ladi. Keyin mana bu yerga FavSitPay elektron kashalogimiz manzili, ya'ni elektron kashalogimizga ulangan Gmail pochtamiz, ya'ni elektron pochtamiz manzilini kiritamiz. Mana bu yerga o'sha summa yozilgan va potvrdit yozuvini bosib, saytdan ishlagan pullarimizni chiqarib olishimiz mumkin do'stlar. Saytda minimal pul chiqarish 13000 satoshini tashkil etadi do'stlar. Ushbu saytimiz yangi va 100% to'laydi do'stlar. Sizga qanaqa kriptovalyuta kerak bo'ladigan bo'lsa, mana shu joydan tanlab turib, chiqarib olishingiz mumkin bo'ladi. Misol uchun Litecoin, Ethereum, Dogecoin, Bitcoin kabi xohlagan kriptovalyutada ishlagan pullarimizni chiqarib olishimiz mumkin. Sayt 100% to'laydi. Saytni barchangizga tavsiya qilaman do'stlar. Ushbu sayt haqida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, albatta video ostida kommentariyada o'z izohlaringizni qoldirishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Saytni barchangizga tavsiya qilaman. Sayt manzili video ostida bo'ladi. Shuning bilan qisqacha roligimiz nihoyasiga yetdi do'stlar. Galdagi videolarda ko'rishguncha xayr do'stlar. Joningiz sog' bo'lsin. Boringizga shukr. Katta rahmat.